Oh,
Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, O'zbekistonda bugun o'qituvchilar va murabbiylar kuni munosabati bilan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning o'qituvchilarga, murabbiylarga atalgan tabriknomasi e'lon qilindi va O'zbekiston prezidentining bir guruh o'qituvchilar va murabbiylarni vatanimizning orden va medallari bilan mukofotlash haqidagi prezident qarori e'lon qilindi. O'zbekiston axborot agentligi va barcha o'zbek matbuoti e'lon qilgan prezident Shavkat Mirziyoyevning bu tabrigi va bu farmoni O'zbekiston matbuotidan, xususan O'zbekiston axborot agentligidan ko'chirib, dunyo o'zbeklarida ham e'lon qilindi. Shuning uchun biz tabrik bilan, uning matni bilan, prezident farmoni bilan sizni batafsil tanishtirib o'tirmaymiz. Dunyo o'zbeklariga kirib o'qib olishingiz mumkin. Biz faqat bir og'iz O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'qituvchilar va murabbiylarga alohida e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatganini olqishlaymiz. Juda xursand bo'lganimizni aytamiz. O'qituvchilar qadrlangan jamiyat gullab yashnaydi. O'qituvchilar e'tibor bilan qaralgan va ularning mavqei, obro' e'tibori tiklangan jamiyatda adolat bo'ladi. Shu ma'noda biz dunyo o'zbeklari muxlislari nomidan O'zbekistondagi va yer yuziga sochilib ketgan barcha o'qituvchilarni, murabbiylarni ertangi kasb bayramlari bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Sir emas, keyingi 27 yillik qatag'on davrda yetishmovchiliklar, ro'zg'or kamchiliklari tufayli o'qituvchilar va murabbiylarning eng asosiy qismi O'zbekistondan tashqariga, xorijga pul ishlash uchun, tirikchilik qilish va ro'zg'orini yuritish uchun chetga chiqib ketishga majbur bo'lgani ham sir emas. Biz ana shu o'qituvchi va murabbiylarni O'zbekistonga o'z oila a'zolari bag'riga qaytib, O'zbekistonda o'z ona yurtlarida yetarli maosh olib, o'z kasblari bilan shug'ullanishlarini istaymiz. Biz yana bir bor siz aziz ustozlarimizni bugungi kasb bayramlari bilan, bayramingiz bilan chin yurakdan muborakbod etamiz va sizga tabrik sifatida bugun Sanobar Rahmonovaning bir paytlar kuylagan va butun o'zbek xalqiga yod bo'lib ketgan ustozlar ashulasini qo'yib beramiz. Yurtam dinmez,
Demak aziz do'stlar, biz bugun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning o'qituvchilar va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tabrigi haqida gapirdik va O'zbekiston prezidentining bir guruh namuna va o'rnak ko'rsatgan o'qituvchilar va murabbiylarni vatanning orden va medallari bilan mukofotlash haqidagi farmoni haqida xabar berdik. Bularning barchasi dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan. Bemalol o'qib ko'rib olishingiz mumkin. Biz dunyo o'zbeklari muxlislari nomidan o'qituvchilarimizni, murabbiylarimizni bugungi ertangi kasb bayramlari bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Demak, aziz do'stlar, biz bugun 29-sentyabr O'zbekistonda ertalab soat 8:15 daqiqa o'tdi. 2018-yil shahdam qadamlar bilan o'z yakuniga uchib bormoqda raketaday. Shu qadar tez o'tmoqda kunlarimiz. Demak, dasturimiz davom etadi. Bugun aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz juda ko'p. Kechagi dasturimizda biz O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov o'rniga tayinlanishi mumkin bo'lgan bir guruh nomzodlar haqida aytgan so'zlarimiz, dil so'zlarimiz yer yuzidagi barcha o'zbeklarni, aksariyat o'zbeklarni vatandoshlarni qiziqtirib qo'ygan va ular bugungi dasturimizni sabrsizlik bilan kutishayotganliklari haqida xat-xabarlar yo'llashdi. Juda ko'p SMS haligi yozuvlar va telefon qo'ng'iroqlari bo'ldi bizga. Demak, biz bu haqda ham bugun albatta vaqt topib gapirib o'tishimiz kerak, lekin bugun siyosiy masalalar, O'zbekiston bilan bog'liq hodisalar juda ko'p. Ana shularni qisqagina, tezgina aytib o'tamizda, keyin biz yana o'sha O'zbekiston prezidentining maslahatchilar ro'yxati va ular haqidagi ta'rifu tafsifga kelamiz. Aytib o'tmoqchiman, bugun eslatib o'tishim kerak, bugun O'zbekiston prezidentining o'z vazifasidan ozod qilingan sobiq davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov o'rniga dunyo o'zbeklari
taklif qilgan 25 kishining 3tasi samoatvot olib ketganini hisobga olib va 21 kishi qolganini hisobga olib biz bugun yana 4 yangi nomzodlar haqida sizga ma'lumot beramiz. Ana shular haqida ham bugun biz gapirib o'tishimiz kerak. Demak, dasturimiz davom etadi. Eslatib o'taman, siz Kanadaning Toronto shahridan mustaqil jurnalist Ismat Xushovning mualliflik dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz eng asosiy voqea va hodisalarimiz Shavkat Mirziyoyev ishtirok etgan Tojikistonning poytaxti Dushanbe shahridagi hamdo'stlik davlatlari sammiti haqida bo'ladi. Bizni e'tiborimizni tortgan jihati shuki, bu yerda Shavkat Mirziyoyevni Tojikiston rahbari dohil bu sammitda ishtirok etgan barcha qardosh sobiq ittifoq davlatlari rahbarlari juda katta mehr va muhabbat bilan kutib olganliklarini videolarda, fotosuratlarda va xususan yana bir videoni men sizga taqlab qo'yaman. Ana shunda ko'rib meni qalbim juda iftixor va faxr tuyg'ulariga to'ldi. 6-7 ta davlat rahbarlari orasida hammaning e'tibori O'zbekistonning yosh va kelishgan, qaddi-qomati kelishgan, kulishlari o'ziga yarashgan prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bu davrada, hamdo'stlik davlatlari davrasida o'zining obro' e'tiboriga ega ekanligini bir qarashdayoq sezish mumkin. Biz hali bunga alohida qaytamiz. Demak, bir boshdan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2018-yil 27-28 sentyabr kunlari Dushanbe shahrida mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashi majlisida ishtirok etdi. Sammitning asosiy tadbirlari 28-sentyabr kuni bo'ldi. Dushanbedagi Kuhi Somon saroyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon kutib oldi. Dastlab davlat rahbarlari tor doirada uchrashuv o'tkazdi. Unda hamdo'stlik doirasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlash, ushbu xalqaro tuzilma faoliyatini takomillashtirish, mintaqaviy va xalqaro masalalar yuzasidan fikr almashildi. Umuman hamdo'stlik davlatlari bu doirasidagi suhbatlar, anjumanlar umuman yaxshi narsa. Bu yerda har bir davlat rahbarining o'zini tutishi, o'zaro munosabatlar, gap biz hali qaytamiz. Mana shu Dushanbe sammitida bir kun oldin butun davraligi programmada, tadbirda Shavkat Mirziyoyev bilan bog'liq tadbirda Imomali Rahmonov bevosita ishtirok etgan bo'lsa, 28-sentyabrdagi tadbirda endi 7-8 ta davlat rahbarlari o'zaro birgalashib o'zlarining sammitlarini, masalalarini muhokama qilishdi va shu kuni kechqurun Imomali Rahmonov mezbonlikdan foydalanib barcha sammitda ishtirok etgan davlat rahbarlarini o'zining rezidensiyasidagi qishloq xo'jalik mahsulotlari ko'rgazmasiga taklif qildi. Men bu ko'rgazmani ko'rib, videolarni ko'rib, u yerdagi suratlarni ko'rib qalbimda ajib bir zavq va shavq tuydim. Yaqinginada O'zbekistondan kelgan Ismat Xushov uchun bu albatta u qadar nima tuyulmaslik kerak edi, lekin har qalay Kanadada turib Tojikistondagi O'zbekiston va Tojikistonda yetishtirilgan bu mevalar, bu qovun, tarvuzlar, olma yu noklarni ko'rib havas qilmaslikning hech iloji yo'q. Demak, sammit tugaganidan keyin Imomali Rahmonov davlat rahbarlarini Dushanbega mehmon bo'lib kelgan. Ular kimlar? Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Moldovaning yaqinda avtohalokatga uchrab omon qolgan prezidenti Igor Dodon, Armanistonning yaqinginada saylangan davlat rahbari Nikol Pashinyan
Belarusya prezidenti Aleksandr Grigoryevich Armanistonni aytdik, Azerbaycan prezidenti Ilhom Aliyev, Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev, Qirg'iziston prezidenti Sooronbay. U kishining ismlarini xato qilmay aytishimiz kerak. Demak, Jeenbekov, Sooronbay Jeenbekov Ozarbayjon Ilhom Aliyev aytdik, Rossiya Vladimir Putin, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan, bularni hammasini aytdik, ular Imomali Rahmon boshchiligida sayrga, uning rezidensiyasidagi tungi sayrga chiqishdi. Bu sayrda meva chevalar aro bog'da shunaqa chiroyli terilgan, hozir birgalashib biz siz bilan ko'ramiz, mana dunyo o'zbeklarida anorlarni Nursulton Nazarboyev, Aleksandr Belarusiya prezidenti Grigoryevich Lukashenkoning qo'liga ikkita anor beryapti, Shavkat Mirziyoyevni chiroyli kulib qarab turishi, bu juda go'zal suratlarni siz bemalol dunyo o'zbeklaridan ko'rishingiz mumkin. Biz esa bugun mana shunga oid bitta videoni qarang, qanaqa go'zal qovunlar, xuddi piramidaday. Qarang, qanaqa chiroyli. Mana Imomali Rahmon bilan Nursulton Nazarboyev qo'l ushlashib kelyapti ikkovi. Qarang. Qarang, qanaqa chiroyli dachasi bor bo'ladi. Mana qarang. Meva chevalarni qarang. Qanaqa go'zal qovunlar, anorlar, uzumlar, tarvuzlar. Qanaqa chiroyli qilib gul lolalar atrofidan Shavkat Mirziyoyevni qo'lidan ushlab kelyapti Imomali Rahmon. Mana qarang, bular aylanib yurishibdi. Qarang, qovunlarni qanaqa chiroyli qilib terib qo'yilganini qarang. Ana o'rtada ana mehmonxona. Uzumlarni osib qo'yishgani bunaqa hech qayerda, hech qachon, hech qaysi dunyoda bunaqangi o'z tabiatning ne'matlarini bu qadar go'zal qilib ta'riflash, ularni shunaqa chiroyli qilib mehmonlarga ko'rsatish, bu Imomali Rahmonovga nisbatan meni qalbimda ajib bir muhabbat tuyg'ularini, hurmat tuyg'ularini qo'zg'adi. Bu yerda ishtirok etgan davlat rahbarlarining hammasi havas qildi Imomali Rahmonovga va Tojikistonning mana shu meva yo'l ne'matlariga, tabiat yetishtirgan bu ne'matlarni qadriga xuddi Tojikiston prezidentida yetishimiz kerak. Mana Vladimir Putin bilan quchoqlashib ko'rishyapti. Uzumlarni qarang. Qarang, qanaqa chiroyli uzumlarni osib qo'yishgan. Men hammangizga mana shu dunyo o'zbeklariga kirib bu videoni tomosha qilishingizni iltimos qilardim. Umuman nima uchun men bunga e'tibor qaratayapman? Mana shu yerda bog'ning dachada davlat rahbarining rezidensiyasidagi turli xil go'zal tabiat ne'matlari, uzumlar, shaftolilar, olvolilar, olmalar, qovun, tarvuzlardan daraxtlar yasalgan uzumlardan xuddi svetoforga o'xshab
bunaqangi ajoyib manzarani ko'rmagan davlat rahbarlari hech qachon. Mana shu yerda man bir narsaga e'tibor qildim. Shavkat Mirziyoyevni qo'lidan mahkam ushlab olgan Imomali Rahmonov o'tib ketyaptilar. Yana bir kadrda esa Vladimir Putin, Nursulton Nazarboyev va Imomali Rahmonov quchoqlashib turganini ko'rib yuragim hapqirib ketdi. Bilasiz, biz dasturimizda yaqinginada Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasida Amerika Qo'shma Shtatlari va barcha ittifoq Yevropa ittifoqi davlatlari Buyuk Britaniya bosh vaziri Tereza Meyning taklifi bilan Rossiyaga qarshi jazo, iqtisodiy jazo sanksiyalari joriy etishganida birinchi marotaba Qozog'iston qo'l ko'targan edi. Shu Rossiyani jazolash kerak, iqtisodiy jazo choralarini qo'llash kerak deb. Armaniston qo'l ko'tardi, Nikol Pashinyan uning rahbari va Belarusiya. Xo'p, Ukraina endi mayli, urush ularda orasida. Man hozir mana shu suratni ko'rib, Nazarboyev, Putin va Imomali Rahmonov quchoqlashib, go'yoki ularni yarashtirmoqchi bo'lganday turibdi. Man nima uchun istayman mana shunaqangi tadbirlar, davlat rahbarlari bilan kechki sayrlar rezidensiyada, tushliklar, bir piyola choy atrofida yoki bir piyola qizil vino yoki bir qultum o'sha eng yaxshi sharoblar, musallaslar bilan davlat rahbarlari o'zaro mana shunaqangi kelishmovchiliklarni bartaraf etsalar, ajabmaski Qozog'iston keyingi safar Rossiyani jazolash uchun qo'l ko'tarmas. Men istardimki, Rossiyaga nisbatan meni e'tirozlarim juda ko'p, masalan, uning rahbariga nisbatan, lekin Rossiya xalqi, rus xalqi, bu bizni do'st xalqimiz, buyuk xalq. Lekin nima bo'lganda ham men mana shu bizni sobiq ittifoq davlatlari Rossiya boshchiligidami yoki Rossiya bilan teng huquqli hamkor bo'libmi? Endi ko'proq teng huquqli hamkor bo'lgani yaxshi albatta. Rossiya o'zini gegemonligini endi sal unutish kerak. Do'st inoq bo'lib yashaganlarini men orzu qilaman. Chunki men Moskvada o'qiganman, ruslarning ichida kamol topganman. O'z kelajagimni men Rossiyada ruslar bilan birgalikda yaratganman. Shuning uchun ham men bu video kadrlarni ko'rib juda hayajonlandim va siz bilan ham ulashgim keldi. Dunyo o'zbeklariga olib e'lon qildik. Bemalol ko'ring, havas qiling. Davlat rahbarlari ham odam. Iste'dodli o'zbek shoiri Muhammadjon Rahmonov bir paytlar yozgan edi. Ayting, qaysi qonunda bor? Bir kun zavqqa to'lmasin, rahbar odam o'ynamasin, rahbar odam kulmasin. Ayting, qaysi qonunda bor? Davlat rahbarlari ham mana shunday sammitlar bahonasida bir piyola choy atrofida kechqurungi mana shunaqangi salqin dushanba oqshomlarida tog' yon bag'ridagi bahavoli dachalarda, sulim go'shalarda bir birovlari bilan o'tirib, bir piyola choy bilan yaxshi palov oshmi, bir yaxshi tushlik qilib, ovqatlanib, tanavvul qilib o'zaro do'stlik munosabatlarini yanada mustahkam qilsalar buning nimasi yomon? Mana Shavkat Mirziyoyevni qo'lini qo'yib yubormaydi. Tojikiston prezidenti mana bog'da yuribdi, qo'lini mahkam ushlab olgan, xuddi o'g'lini yo ukasini ushlab olganday. Men ko'rib shunaqa zavqlandim. Yana bir kadrda Vladimir Putinni ushlab olgan. Kuchli odam Imomali Rahmon, Putin kichkina odam, qo'lini qayt olmoqchi bo'ladi, ola olmaydi, kuchi yetmaydi, mahkam qisib olgan. Xuddi qo'yib yorsa Putin qochib ketganday. Lekin men juda xursand bo'ldim. Ko'rdingizmi? Putinning qo'lini hamma ham siqolmaydi. Kattakon Rossiya davlatini. Lekin dachada galstuklar yechilgan, hozir bir piyola choy ichiladi, sharoblar, musallaslar kutib turgan, dasturxon muntazir bo'lib turgan bir pallada davlat rahbarlari ham odam. Ular ham mana shunaqangi o'zaro ziyofatlarda o'tirib, faqat inoq do'st bo'lsalar, mana Nikol Pashinyan ham Vladimir Putinni va mana bu davralarini ko'rib, sekin asta rahbarlikka u ham kunikayapti. Armaniston bilan Rossiya ham do'st bo'lsa, biz juda xursand bo'lardik. Mana shu sammitda dushanbidagi Imomali Rahmonning go'zal rezidensiyasidagi mana shu oqshomda birinchi marotaba Nikol Pashinyan bilan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevlar ikki og'iz salom alik qilib o'tib ketishdi. Ular endi juda yaqin emas, ikki davlat orasida
Tog'li Qarabog' bahonasida urush davom etyapti. Ana shularni hammasi tinchlik yo'li bilan bartaraf etilishini men orzu qilib qolardim. Demak, aziz do'stlar, yana aytmoqchi bo'lgan asosiy Tojikistondagi tadbir haqida shularni aytdik. Yana aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz bor, lekin biz ularni keyingi ertangi kunga qoldiramizda biz o'zimizning asosiy dasturimizga o'tamiz. Mana hozir 40 minut, 30 minut bo'pti allaqachon. Biz tugatishimiz kerak. 30 minutdan ziyod bo'lsa ehtimol unchalik to'g'ri kelmas. Yoki yana bir yarim soatlik alohida dastur qilib chiqarmiz ehtimol. Har qalay mayli 5-10 minut gapiramiz. Demak, aziz do'stlar, biz kecha O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning sobiq davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov o'rniga dunyo o'zbeklari ko'rsatgan 5 asosiy nomzod. Ana shu 5 odam bittasi saylanishi ko'proq haqiqatga yaqinroq. Bular Sharof Ubaydullayev, endi u kishi o'z nomzodini olib qo'ydi, Safar Ostonov, Sadulla Hakim, O'zbekiston ovozi gazetasi bosh muharriri Safar Ostonov, O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi rahbari Sadulla Hakim, O'zbekiston prezidentining sobiq davlat maslahatchisi Ahmadjon Meliboyev, O'zbekiston axborot agentligi direktori taniqli yozuvchi Abu Said Kuchimovlarning, demak, Sharof Ubaydullayev bilan 5 kishi edi. Biz kecha deyarli dasturimizda ana shu 5 kishi haqida gapirdik. Bugun endi qolgan o'rtoqlar haqida gapirishimiz kerak, lekin men 1 soatga olib borishni istamayman. Bugungi dasturimiz hayajonli. Mana bu dushanbidagi sammit bizni juda quvontirdi. U yerdagi davlat rahbarlarining do'stligi, inoqligi bizni juda havasimizni keltirdi va biz hamesha davlat rahbarlari do'st bo'lib qolishini orzu qilib, videolarini ko'rib, mana yarim soat vaqt o'tib ketgani uchun biz bugungi ruhiyatimiz mana shu sammit bilan Tojikistonda O'zbekiston prezidentiga ko'rsatilgan ehtirom bilan band bo'lgani uchun biz keyingi dasturga qoldiramiz, lekin bugun mana shu 25 ta nomzod ko'rsatilgan edi. 3 kishi, demak, Sharof Ubaydullayev, Dadaxon Yoqubov va Hamroqul Asqarlar. Dadaxon Yoqubov bilan Sharof Ubaydullayev o'zlari iltimos qilishdi. Hamroqul Asqarni esa biz olib qo'ydik, sababi u Ismat Xushovga bag'ishlangan juda go'zal, juda ulug' bir she'r yozgan. Bu she'rda esa u orzu qilib o'tib ketasan bu dunyodan, hech qachon prezidentning maslahatchisi bo'la olmaysan deb bir bashorat qilgani uchun biz uni bu tanlovdan olib qo'ydik, lekin shoir sifatida unga tan beramiz. Sen shoirligingni qil do'stim. Mayli, bu poygaga senga yarashmaskan dedik-da, 3 kishi olindi, demak 21 kishi edi qoldi va biz 4 kishini qo'shib yana 25 taga keltirmoqchimiz. Endi Sharof Ubaydullayev, Dadaxon Yoqubov va Hamroqul Asqarlar haqida biz ortiq gapirmaymiz, chunki ularning nomzodi yo'q. Endi 4 ta yangi nomzodni men taklif qildim va keyin biz bularni hammasini ertaga haliga qilamiz. Demak, bugunga qadar biz yana 4 ta nomzodni taklif qilamiz. Bularning eng birinchisi, biz bilasiz, siyosiy ko'rsatuvlar bo'yicha senatdan parlament hayoti ko'rsatuvlarini olib boradigan jurnalist O'zbekiston televideniyasida Inobat Normurodova va Amerika ovozining iste'dodli muxbiri, Garvard universitetini bitirgan Imomova Navbahor singlimiz qatorida yana 3-chi go'zal bir xonimni bu nomzodlikka tavsiya etamiz. Biz yaqinda bu kishini bir teleko'rsatuvini ko'rib, u kishiga hurmatimiz oshdi, mehr paydo bo'ldi. O'zbekiston prezidentining yonida shunaqa ajoyib boshlovchilar, davlat maslahatchisi bo'lib o'tirsa nimasi yomon? Bu singlimiz O'zbekiston televideniyasining eng ko'zga ko'ringan, eng ajoyib boshlovchisi Dilshoda Matchonova. Ikki eshik orasi
ko'rsatuvi bilan juda mashhur. Biz yaqinda bu kishini Erkin Azam bilan qilgan suhbatini, yozuvchi Erkin Azam bilan qilgan suhbatini ko'rib, dunyo o'zbeklarida e'lon qilib, mana shu boshlovchini Dilshoda Matchonovani O'zbekiston prezidentining maslahatchisi lavozimiga taklif qilishga qaror qildik. Biz bu kishi haqida keyingi ertangi dasturimizda bafurja gaplashamiz. Navbatdagi nomzodimiz ikkinchi Hurriyat gazetasining bosh muharriri Qulman Ochil, taniqli o'zbek jurnalisti. Biz bular haqida ertaga gapiramiz. Yana uchinchi nomzodimiz o'zbek kino sobiq rahbari Otabek Musayev, taniqli o'zbek jurnalisti. Bu yigit nohaq o'z vazifasidan ozod qilingan. Bu haqda dunyo o'zbeklari surishtiruv materiallari olib boryapti, ishlari maxsus muxbirlariga topshiriq berdik va buning natijasida aniq bo'lgandan keyin bir maqola yozish niyatidamiz. Lekin Otabek Musayev o'zbek kinoda rahbar bo'lganida juda ko'p xayrli va ulug' ishlarni qilishga ulgurdi, lekin uni kutilmaganda davlat rahbariga noto'g'ri axborot yetkazib, Xayriddin Sultonov boshchiligida bu vazifadan ozod qilishdi. Otabek Musayev juda munosib O'zbekiston prezidentining maslahatchisi lavozimiga. Demak, biz buni taklif qilamiz va 4-chi oxirgi nomzodimiz men bilan birga Moskva davlat universitetining jurnalistika fakultetida birga o'qigan Baxtiyor Hasanov. Baxtiyor Hasanov uzoq yillar Pravda Vostoka gazetasiga bosh muharrir bo'ldi. U kishi O'zbekistonning sobiq savdo vaziri Madamin Hasanov o'g'illari. Bu yigit uzoq yillardan buyon vazirlar mahkamasida yo bosh vazirda yordamchisi yoki bosh vazirda shu kanselyariyasining rahbari, bilmayman nima ish qiladi. Har qalay Baxtiyor Hasanov ham O'zbekiston prezidentining maslahatchiligi lavozimiga juda munosib. Biz bular haqida batafsil keyingi galda aytib o'tamiz. Demak, eslatib o'taman, mana endi 25 kishi bo'ldi. Sharof Ubaydullayev, Dadoxon Yoqubov va Hamroqul Asqarlarining nomzodlari chiqib ketganidan keyin 4 ta bo'shab qolgan o'ringa biz yana bir bor eslatib o'taman, taniqli o'zbek jurnalisti O'zbekiston televideniyasidagi 2 eshik orasi dasturini olib boruvchi Dilshoda Matchonova, Hurriyat gazetasi bosh muharriri Qulman Ochil, o'zbek kinoning sobiq rahbari Otabek Musayev va taniqli o'zbek jurnalisti Pravda Vostoka gazetasining sobiq bosh muharriri Baxtiyor Hasanovlar. Demak, mana endi 25 ta bo'ldik. Endi 25 ta kishining nomzodini biz keyingi dasturimizda, agar hozir bir kayfiyat bo'lsa 5-10 minutdan keyin alohida dastur qilib chiqarmiz, mana shu o'rtoqlar haqida hikoya qilamiz. Demak, eslatib o'taman, kechagi dasturimizda biz O'zbekiston prezidentining maslahatchisi bo'lishi aniqroq bo'lgan 5 ta nomzod haqida gapirdik. Sharof Ubaydullayevni xo'p olib qo'ygan bo'lsak, hozir juda lavozimga chiqdilar. O'zbekiston veteranlar kengashi raisining birinchi o'rinbosari. Biz bu kishining faoliyati haqida erta endin hikoya qilamiz. U kishi juda dadillik bilan kirishib ketdilar hukumat va davlat vazifalarini bajarishga. Demak, alohida hikoya qilamiz, chunki juda ko'p xatlar kelyapti. Keyin Safar Ostonov, Sadulla Hakim, Ahmadjon Meliboyev va Abu Said Kuchimovlar. Ajabmaski, mana shu 4 kishidan bittasi ertaga yo indin Shavkat Mirziyoyev farmoni bilan O'zbekiston prezidentining maslahatchisi etib tayinlansa. Demak, aziz do'stlar, ro'parosa 40 minut bo'ldi. Bugungi dasturimizni shu yerda tugatmasak bizdan xafa bo'lishadi, chunki o'zbekistonliklar ko'rmasak bo'lmaydi deydi, ko'rsak pulimiz ketib qoladi deydi, internetlar juda qimmat deydi. Bugundan e'tiboran Facebook yaxshi ishlay boshlabdi, tabriklayman O'zbekistondagi muxlislarimizni. Demak, bizni ko'rishga hech qanaqangi muammolar yo'q. Eslatib o'taman, siz Kanadadan mustaqil jurnalist Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, biz bugun Faxriddin Umarovning odatdagidek 18 ga kirmagan kim bor
qo'shig'ini qo'yib berdik. O'qituvchilar va murabbiylar kuni bahonasida Sanobar Rahmonovaning ustozlar ashulasini eshittirdik va nihoyat dasturimizni Abdulla Oripovning bir she'ri bilan yakunlaymiz. Demak, Abdulla Oripovning she'ri bilan yakunlaymiz. Hop. Abdulla Oripovning she'ri bilan yakunlaymiz. Demak, Abdulla Oripovning o'zlari o'qib bergani yaxshi bu she'rlarini. Men uzoq davrlar qaroqchi bo'ldim. Shu yo'lda toblandi aql va yurak. O'zimdan o'tganini men o'zim bildim. Sen nega qaroqchi bo'lmog'i kerak? Men yopiq qo'rg'onda yashadim, qo'rqib. Najob devoriga tirmashdim uzoq. Sen nega dunyoga qaraysan, hurkib? Nega sen bo'lishing kerakdir, qo'rqoq? Qasamxo'r dunyoda kun ko'rmoq uchun aytmagan yolg'onim qolmadi biror. Senchi hiylakorlik qilasan nechun? Senga aytishni duch kelgan kimsaga qildim xushomad. Oyog'in yaladim mushukday hatto egildi bir zamon tik bo'lgan qomat. Bu holni senga hech ko'rmasman ravo. Endi sen bobolar shavkatiga bor. Aktyordek soxtakor choqlarga to'lma. Men hayot qo'lida bo'ldim o'yinchoq. Baxtsiz yashab o'tdim. Sen baxtsiz bo'lma. Ha, baxtsiz yashab o'tdim. Sen baxtsiz bo'lma dedi Abdulla Oripov. Biz O'zbekistondan 10 minglab olis kilometrli masofada turib, Kanadaning Toronto shahridan turib, mana shu dasturlarimizni olib borarkanmiz, o'zbek xalqi baxtli yashashini, ular ham erta bir kun Abdulla Oripov kabi, men baxtsiz yashadim, sen baxtsiz bo'lma deb aytmasliklarini, o'zbek xalqi baxtli hayot kechirishini chin yurakdan orzu qilamiz, chunki bu orzularimizga asos beryapti, bu orzularimizga umid beryapti O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Demak, bugungi dasturimiz mana shu orzu umidlar aniq tiniq ko'ringan bir kayfiyatda yakunlanadi. Biz siz bilan xayrlashamiz, navbatdagi dasturlarga qadar omon bo'ling aziz vatandoshlarim.